Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar, qadrli vohadoshlar, Surxondaryo telekanalida Ogoh'lik masʼuliyati koʻrsatuvini eʼtiboringizga havola etamiz. Butun dunyoni tashvishga solayotgan bugungi epidemiologik vaziyat har bir insondan oʻz salomatligiga ikki karra ahamiyat berishni talab etmoqda. Xoʻsh, bugun Surxondaryo viloyatidagi epidemiologik vaziyat qanday? Ayni ushbu savolga javob topish maqsadida studiyamizga mutaxassislarni taklif etganmiz. Ayni damda suhbatdoshimiz Termiz shahar sanitariya epidemiologik osoyishtalik markazi shifokori Soatmurod Gulmurodov, shuningdek, viloyat ichki ishlar boshqarmasi koronavirus infeksiyasiga qarshi kurash bo'yicha muvofiqlashtiruvchi shtab boshlig'i o'rinbosari Farrux Qodirovlar studiyamizga xush kelibsiz. Soatmurod aka, kering dastlab bugungi kunda viloyatimizdagi epidemiologik vaziyat haqida biroz ma'lumot berib o'tsangiz. Jahonda bo'layotgan vaziyatdan ma'lumot bersam, dunyoning hozirgi 220 ta davlatida iyun oyi holatiga 179 milliondan ortiq bemorlar aniqlanib, shundan bir kunda 3 milliondan ortiq bemorlar vafot etyapti. O'zbekiston Respublikasida olib borilayotgan ishlar va ko'rilayotgan choralarga qaramasdan, joriy yilning mart oyining 2 yarmidan boshlab respublikamizda kasallanish darajasi biroz yuqori darajaga o'sdi. Kunlik 250 dan 400 gacha bo'lgan bemorlar qayd etilib borildi. Shu tufayli 2021 yil 25 iyunda O'zbekiston Respublikasi koronavirus kasalligining kirib kelish va tarqalishi uning oldini olish borasida maxsus komissiyaning 74 sonli bayoni chiqarildi. Bayonda ko'rsatilishi bo'yicha koronavirusning kirib kelishi va uning oldini olish yuzasidan bir qancha dasturlar ishlab chiqilgan. Oxirgi ma'lumotlarga qaraydigan bo'lsak, epidemiologik vaziyatda O'zbekiston Respublikasida 5 iyul holatiga 113 568 nafar bemorlar qayd etilib, kunlik bemorlarning qayd etilishi 496 nafarni tashkil etadi. Shundan 5 iyul sanasiga 496 nafardan 21 nafari Surxondaryo viloyati nimasida to'g'ri kelyapti. Demak, Surxondaryo viloyatida aniqlangan bemorlar soni. Endi Soatmurod aka, bu raqamlar o'z-o'zidan hosil bo'lmayapti-da. Bu yana bir marotaba jiddiy ahamiyat berishimizni talab etuvchi raqamlar, to'g'rimi? Albatta, albatta. Shu yuzasidan Termiz shahar sanitariya epidemiologiya jamoat salomatligi markazi epidemiologiya immunoprofilaktika bo'limi tomonidan 2021 yil mart oyidan boshlab Termiz shahridagi 379 nafar koronavirus musbat natija bergan bemorlar bilan va ular bilan muloqotda bo'lganlar orasida bir qancha tadbirlar o'tkazilib borildi. Muloqotdagilarning 1137 nafar fuqarolar bilan suhbatlar o'tkazib, uy sharoitida kasallikka qarshi kurash bo'yicha targ'ibot tushuntirish ishlari olib borildi. Viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasining 2021 yil mart oyidagi chiqarilgan buyrug'iga asosan o'zimizning mana shu Termiz shahridagi 1-sonli, 2-chi, 3-chisi, 4-sonli, 5-sonli oilaviy poliklinikalarda koronavirus infeksiyasiga qarshi namunalarni olish maxsus brigadalari tashkil etildi. Shundan oilaviy poliklinikalar tomonidan bir kun davomida 450 tadan 500 tagacha koronavirus infeksiyasiga analizlar olib, maxsus laboratoriyaga yetkazib berildi. Endi shu o'rinda Soatmurod aka, bir savol paydo bo'ladi. Bugungi kunda Termiz shahrida qaysi shifoxonalarda koronavirus infeksiyasiga test topshirish mumkin? Bugungi kunda hozirgi aytib o'tganimdek, Termiz shahridagi 5 ta oilaviy poliklinikalarning barchasida koronavirus kasalligiga namunalar topshirib, analizlar aniqlashtirish mumkin. Natijalar necha kunda chiqadi? Natijalari 1 kunlik va 8 soatlik natijalar chiqariladi. Va shuningdek, Termiz shahar sanitariya epidemiologik jamoat salomatligi markazi va viloyat sanitariya epidemiologik jamoat salomatligi xizmati bo'limlarida maxsus laboratoriyada o'tkaziladi. Demak, bemalol test topshirib, natijasini bilish mumkin bo'ladi. Hozirgi kunda hech qanday muammosiz fuqarolardan topshirilgan namunalar o'z vaqtida fuqarolarga yetkazib beriladi va hattoki o'sha onlayn tarzida o'z telefonlariga ham o'tkazilib tushirib beriladi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, ushbu savolimizning javobini har bir shaharda istiqomat qilayotgan har bir fuqaro o'zi istiqomat qilayotgan mahalla deymizmi, ko'cha deymizmi, o'sha oilaviy poliklinikaga murojaat qilishi mumkin. Murojaat qilishi mumkin. Albatta. Endi Farrux aka, bugungi kunda karantin degan so'z biroz bo'lsa-da odamlarni cho'chitmayapti-da. Hamma erkin, hamma bemalol bo'lib qoldi, hattoki tibbiy niqobdan foydalanishdan ko'ra foydalanmaslik holatlari ko'p uchrayapti. Bu esa yuqoridagi raqamlarni bo'yicha o'zishiga xizmat qilyapti, shunday emasmi? Xuddi shunday. O'zbekiston Respublikasiga koronavirus kasalligining kirib kelishi va uni oldini olish bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining
2021 yil 25 iyun kundagi 74-inchi sonli bayonni ishlab chiqilgan. Bunda bir qator cheklovlar o'rnatilgan. Ya'ni poytaxtimiz Toshkent shahriga boshqa viloyatlardan o'ta zarur bo'lmagan hollarda kirish cheklovlar o'rnatilgan. Shuningdek, respublika miqyosida barcha ko'ngilochar maskanlar, umumiy ovqatlanish obyektlari, ularga restoran, kafe, tungi klublarning ish faoliyati ertalabki 8:00 dan kechki 20:00 gacha bo'lgan cheklovlar o'rnatilgan. Shuningdek, o'sha ushbu umumiy ovqatlanish obyektlariga qabul qilinadigan fuqarolarning umumiy sig'imi 50% dan oshmasligi bo'yicha cheklovlar o'rnatilgan. Endi shu o'rinda bir savol paydo bo'ladi. Xo'sh, soat 20:00 gacha deb belgilandi. Red tadbirlari bo'lyaptimi? 20:00 dan keyin ham faoliyat yuritayotgan shavvozlar uchrab turadi. Albatta, hozir kunda huquqni muhofaza qiluvchi organlar hamkorligida tungi red tadbirlari o'tkazilmoqda. Bugungi kungacha shu karantin qoidalariga amal qilmagan shaxslar uchrab turibdi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksining 54-moddasi, ya'ni karantin qoidalarini amal qilmaslik bo'yicha 56,442 nafar shaxslar aniqlanib, ularga ma'muriy choralar ko'rilgan. Shuningdek, ushbu maxsus komissiyani bayonida keltirilgan to'y hashamlari 100 kishidan oshmasligi bo'yicha cheklovlar o'rnatilgan bo'lsa-da, lekin ushbu cheklovlarni buzgan shaxslar aniqlanib, hozirgi kunda 105 nafar shaxslarga nisbatan ma'muriy javobgarlik choralari ko'rilgan. Ya'ni shu o'rinda bir yilda takroriy 2 marta ma'muriy huquqbuzarlik sodir etilgan shaxslarga nisbatan o'z navbatida jinoiy javobgarlik masalasi ko'rib chiqiladi. Demak, bu ham insonlarni, fuqarolarni, vohadoshlarimizni yana bir bora mas'uliyatini oshiradi. Bu ma'lumotlar qarang, jinoiy javobgarlikkacha yetib borar ekan. Endi Soat Murod aka, shu o'rinda yana bir narsaga alohida to'xtalib o'tishimiz kerakki, mana shunday tilsiz yov deb e'tirof etyapmiz koronavirus infeksiyasini, uni jilovlash uchun biroz bo'lsa-da uni bor ta'sirini ko'rsatmasligi uchun emlanish kerak bo'ladi. Bugungi kunda Termiz shahrida emlash qay tartibda amalga oshirilmoqda? Ushbu koronavirus kasalligiga qarshi emlash ishlari jadal olib borilmoqda. Eng avvalambor mana shu hukumatimizda chiqarilgan bayonlarida o'zimizda mana shu xizmat ko'rsatish tashkilotlaridagi xodimlar, ya'ni xavf ostidagi guruhlarni emlash belgilab berilgan edi. Shu bo'yicha barcha xavf ostidagi guruhlar, bular o'qituvchilar, bular shifokorlar, bular ichki ishlar xodimlari, bular milliy gvardiya xodimlari, bular mana shu xalqimizga xizmat ko'rsatuvchi va soha vakillarining barchalari xavf ostidagi guruhlar bo'lib, bu guruhlar bugungi kunda Termiz shahrida deyarli barchasi emlanish ishlari olib borildi. Ya'ni mana bu xavf ostiga kiruvchi 60 yoshdan yuqori fuqarolarimiz birinchi navbatda emlanish ishlari olib borildi. Endi shu o'rinda mana bugun ijtimoiy tarmoqlarni qay biriga kirmang, vaksina borasida turli muzokaralarga duch kelasizda, qarama-qarshi fikrlar, kimdir salbiy munosabatda, kimdir ijobiy munosabatda, siz shifokor sifatida qanday fikr bildirasiz? Hozirgi kunda respublikamizda va qolaversa Surxondaryo viloyatimizda emlashga ikki tur vaksinalar o'tkazilib borilmoqda. Bular Rossiya Respublikasida ishlab chiqarilgan Sputnik V vaksinasi va O'zbekiston va Xitoy qo'shma korxonasi bilan ishlab chiqarilgan emlash vaksinalari olib borilmoqda. Hozirgi kunda Surxondaryo viloyatida asosan Xitoy bilan O'zbekiston Respublikasining qo'shma korxonasi ishlab chiqarilgan emlash vaksinalar ko'proq darajada. Shu bilan birgalikda Sputnik V Rossiyadan ishlab chiqarilgan emlash dorilarini emlanyapti. Ham ikkalasi ham bir vaqtning o'zida, o'tkazilyapti. Fuqarolarga xohlagan vaksinani tanlash imkoniyati bor. Sizning munosabatingiz qanday vaksina borasida? Jahonda emlanish darajasi o'tkazilgan davlatlarda koronavirus kasalligining o'sishi hozirgi kunda juda past darajada qayd etilyapti. Juda katta darajasi bor, albatta. Agar emlanish darajasi mana butun jahonda Izrail davlatida sal kam 90% o'tkazilgan bugungi kunda, u hozirgi paytdagi o'sish darajasi Izrail davlatida juda past darajani ko'rsatyapti. Qaysi davlatdagi emlanish darajasi past bo'ladigan bo'lsa, emlanish darajasi o'sha davlatda o'sish koronavirusga juda ko'p qayd etilyapti. To'g'ri, chunki mana hozir xorijiy tajribalarni ham o'rganib chiqadigan bo'lsak, har bir davlat o'z fuqarosini salomatligiga alohida ahamiyat qaratyapti-da, turli tanlovlar,
challenge-lar uyushtirib boryapti. O'sha siyosat vakillari yoki san'at arboblarini men vaksina oldim shiori ostidagi challenge-larda umuman olganda bugun har bir inson bir o'ylab ko'rishi va kerak bo'lsa haqiqiy mutaxassis bilan suhbatlashib vaksina olish kerak. Albatta vaksina olish zarur va shart. Xo'sh, Farux aka, vaksina oldingizmi? Albatta. Qanday ta'siri? Birinchi kun sal o'zimni noqulay sezganday bo'ldim, undan keyin hech qanday ko'ngilsiz hodisalar sodir etilmadi. Yengilsiz? Yengil, xuddi shunday. Soat Murod aka, aslida vaksina olgandan keyin tanada bo'ladigan o'zgarishlar bu normal holati? Normal holat hisoblanadi. O'sha vaksinani haqiqatan ham o'sha organizmga bo'layotgan foydasini bildiradi u narsa. O'sha haroratni qisman ko'tarilishi, qandaydir vaqt mobaynida, qandaydir holsizlanish, mana shu holatlari bu o'sha vaksinani o'sha organizm o'ziga qabul qilganligini va uning yaxshi natija berayotganligini ko'rsatadi. Albatta, chunki tana kurashadi, organizm bor quvvati bilan kurashadi, yengib chiqadi. Qarabsizki, o'sha kasallikka nisbatan sizda immunitet hosil bo'ladi. Endi Farux aka, siz bilan suhbatimiz davom ettirsak, viloyatimizda mana shu karantin qoidalarini buzganliklari uchun mana jinoyat javobgarlikkacha yetib borish mumkinligi haqida so'z ochdingizda. Xo'sh, haqiqiy holatga siz munosabatingiz qanday? Mana o'rganish natijasida. Shu yurtdoshlarimizga takroran shu karantin qoidalariga amal qilishlari bo'yicha targ'ibot tashviqot o'tkazishiga qaramasdan bir qancha fuqarolarimiz tomonidan bu karantin qoidalariga mas'uliyatsizlik bilan qarab kelinmoqda. Ming afsuslar bo'lsinki. Shuning uchun shu yurtdoshlarimizga, vohadoshlarimizga shuni iltimos qilib qolamizki, o'z sog'liqlariga be'tibor bo'lmasliklarini, o'zlarining orqasida oila a'zolari, jamoadoshlarini ham sog'liqlariga e'tibor bo'lishlari haqida iltimos qilib qolamiz. Chunki ogohlik mas'uliyati har bir shaxsni o'zida bo'lish kerakda. Mas'uliyatni chuqur anglagan holda hayot tarzini davom ettirsa, men o'ylaymanki, har bir inson hayoti go'zal va nurafshon bo'lib boraveradi. Qadrli teletomoshabinlar, Surxondaryo telekanalida ogohlik mas'uliyati ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Yana aytar so'zimiz bor. Karantin qoidalariga qat'iy rioya qiling. Raqamlar bo'yicha o'zmasligi uchun, oramizdagi eng yaqin insonlarimiz bizni tark etib ketmasligi uchun ham biz qat'iy rioya qilishimiz kerak. Hayot tarzimizni shunga xos va mos tarzda davom ettirishimiz kerak bo'ladi. Sizlar bilan yana ko'rishguncha xayr, omon bo'ling deb qolamiz. Surxondaryo telekanalida uzoqlashmang.